Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Men Javlonbek Musulmonov, Registon o'quv markazining Chilonzor filialida ona tili va adabiyot fanidan dars beraman. Bugungi bo'lgan testimizni tahlilini ko'rib chiqamiz. Birinchi savoldan boshlaymiz. Nuqtalar o'rniga qanday nutq tovushi qo'llanilmaydi degan savol berilgan. Biz gapni to'g'rilagan holda kerakli nutq tovushlarini qo'yib, demak, javobni to'g'rilaymiz. Bu yerdagi labbayk soatlar vaqtni aniq ko'rsatadi va yoqimli ovoz bilan odamlarni xushnud etadi degan gapimiz paydo bo'ladi. Va biz bunga to'g'ri javob hisobida S javobni olamiz. Til oldi sirg'aluvchi undosh qo'llanilmaydi. Bu yerda qo'llaniladigan undoshlarimizni hammasi, demak, portlovchi. Ikkinchi savolga o'tamiz. Tasviriy ifodalarda so'zlarning shakl va ma'no munosabatiga ko'ra qaysi turlarini uchratish mumkin? Biz bunga to'g'ri javob A ni olamiz. Amonim va sinonim so'zlarda olamiz. Amonim so'z hisobida bahor elchisi, qaldirg'och va bochichakni olishimiz mumkin. Sinonimlikka esa televizor deganda oynai jahon va zangori ekran javoblarini olamiz. Va 3-chi savolga o'tamiz endi. 3-chi savolda ushbu she'riy parchadan ajratib ko'rsatilgan so'zning antonimini toping deyapti. Antonim degani, biz bilamiz, bu bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan so'zlar. Loyqa so'zi ajratib ko'rsatilgan, loyqa so'zining, demak, antonimi bu zilol so'zi hisoblanadi. Demak, bizda to'g'ri javob D. 4-chi savolga o'tamiz. 4-chi savolda ushbu parcha tarkibidagi fonetik hodisalar sonini aniqlang deyapti. Lekin vujudimiz ichra shunday bir a'zo borki, uning holati umuman inson tirikligini ifoda etadi. Bu yashashni ta'minlaydigan a'zo, ya'ni yurakdir. Bu gapimizda fonetik hodisaga uchragan so'zlar shunday so'zi bor, tirikligini so'zi bor va yashashni so'zlarida fonetik hodisaga uchragan. Bizda to'g'ri javob B javob hisoblanadi 3ta. 5-chi savolga o'tamiz. Qaysi javobdagi gaplar juftligida ajratib ko'rsatilgan so'zlar o'zaro shakldosh so'zlar hisoblanmaydi? Endi biz to'g'ri javobga A javobni olamiz. Rayhona kirlarni kir yuvish mashinasida yuvdi. Bu gapimizda haqiqatan ham shakldosh so'z. Lekin guruhimizga ko'rsatgan yordami bilan Sardor ham ayblarini yuvdi. Ya'ni ikkinchi juftlikda bu yerda ko'cha ma'noda qo'llangani uchun biz shakldosh so'z deb ololmaymiz. Bizda to'g'ri javob A. 6-chi savolga o'tamiz. 6-chi savolda ushbu gap tarkibidagi faqat jarangli undoshlardan tashkil topgan yopiq bo'g'inlar sonini aniqlang. Yaxshilik qil, daryoga tashla, baliq bilar. Baliq bilmasa, xoliq bilar. Bu savolni ozgina, demak, bitta-bitta tahlil qilamiz. Ya'ni yopiq bo'g'inlar deyapti. Yaxshilik. Yaxshilik so'zda birinchi bo'g'in yopiq bo'g'in hisoblanadi, lekin ikkalasi ham bu yerda jarangsiz undosh hisoblanadi. Ya'ni y jarangli bo'lsa ham x jarangsiz. Keyingisi qil so'zida qil yopiq bo'g'in q jarangsiz, l jarangli hisoblanadi. Daryoga so'zida birinchi bo'g'in yopiq bo'g'in, ikkalasi ham jarangli undosh. Demak, bizda bitta olamiz. Tashla so'zida sh bor. Bu yerda, demak, jarangsiz hisoblanadi. Baliq bilar. Baliq. Liq so'zida liq ikkinchi bo'g'inda q jarangsiz hisoblanadi. Bilar. Lar bu yerda yopiq bo'g'in, ikkalasi ham jarangli. Demak, bizda ikkita bo'ldi. Baliq so'zi yana kirmaydi. Bilmasa so'zida bil yopiq bo'g'in, ikkalasi ham jarangli. Buni ham olamiz. Bizda 3ta bo'ldi. Xoliq bilar so'zidagi lar bilan 4-chi yopiq bo'g'inni hosil qilamiz va l bilan r ham jarangli hisoblanadi. Demak, bizda to'g'ri javob B hisoblanadi. 4ta yopiq bo'g'inlar bor va jarangli hisoblanadi. 7-chi savolimizga o'tamiz. 7-chi savolimizda ajratib ko'rsatilgan so'zning nechanchi bo'g'ini urg'uli hisoblanadi? Astronomik tadqiqotlarni o'rganishga qiziqqan yoshlar uchun hududda koinotga sayohat qilish va yulduzlarni kuzatishga moslashtirilgan pavilyon ham qurilgan. Bizda ajratib ko'rsatilgan so'z astronomik hisoblanadi. Astronomik tadqiqotlar deganda biz 4-chi bo'g'inga urg'u tushiramiz. Bizda to'g'ri javob D. 8-chi savolga o'tamiz.
8. savolda ushbu misrada unlilar va hosil bo'lish usuliga ko'ra bir umumiy guruhga mansub bo'lgan undoshlardangina tarkib topgan so'z necha o'rinda qatnashgan degan savol berilgan. Biz bunda 3ta so'zni olamiz. Ya'ni birinchi so'zimizda oldida so'zi kiradi, keyingisi gullar so'zi kiradi va oxirgi so'zimiz demak turibdi so'zlarini olamiz. Bizda to'g'ri javob D hisoblanadi 3ta so'zimizda. 9-savolga o'tamiz. Singlim so'zidagi tushgan tovush haqidagi berilgan to'g'ri tasnifni aniqlang. Singlim so'zida fonetik xolsa yuz bergan, singil bo'lgan, im qo'shilib singlim bo'lyapti. I tushgan tovush hisoblanadi. Bu lablanmagan yuqori tor unli hisoblanadi. Bizda to'g'ri javob A. 10-savolga o'tamiz. 10-savolda noto'g'ri yozilgan so'zni toping degan. Biz noto'g'ri yozilgan so'zni B javobdan topishimiz mumkin. Ixlos va ixtiro. I harfidan keyin yopiq bo'g'inda bizda qattiq X undoshi kelish kerak. Ixlos va ixtiro. Bizda to'g'ri javob B hisoblanadi. 11-savolga o'tamiz. 11-savolda qaysi so'zlar tarkibidagi O unlisi O ga ma'nan aytiladi, lekin O tarzida yoziladi. Biz bunga S javobni olamiz. Tonna yoziladi, lekin talaffuzimizda tonna, O o'qiladi. 12-savolga o'tamiz. Xalq ichida parilar yurti, parixona so'zidan hosil qilingan degan rivoyatlar yuradi. Mazkur fikr qaysi viloyatning tarixi haqida? Bu S javob. Farg'ona haqida gap ketyapti. 13-savolga o'tamiz. Quyidagi iboralarning qaysi biri uzun so'zining antonimi bilan sinonim bo'la oladi? Ya'ni uzun so'zining antonimi bu qisqa hisoblanadi. Qisqa so'zining sinonimini topishimiz kerak. Bunda A javob. 2 enlik degan javobni tanlaymiz. 14-savolda o'qiymiz. Qaysi javobda jarangli jarangsizligiga ko'ra farqlanuvchi tovushlar orqali paronim juftlik hosil qila oladigan so'zlar ko'rsatilgan. Birinchi so'zimizda afzal so'zi berilgan. Bu yerda afzal so'zida paronimlik hodisasi bo'lgani bilan jarangli jarangsizlik hodisasi bunda yo'q. Keyingisi adib so'zimizda uchraydi. Adib so'zimizda adib P bor va uning jarangsiz jufti demak B P hisoblanadi. Adib bu yozuvchi, adib P bo'ladigan bo'lsa, bu tonning cheka qismida yopishtiriladigan yo qo'yiladigan mag'iz hisoblanadi. 4ni olamiz. 4ta qayt so'zi hisoblanadi. Qayt T bo'ladigan bo'lsa, bu qayt qilmoq fe'l ma'nosida kelyapti. Keyingisi D bo'ladigan bo'lsa, D'da qayt, ya'ni biror narsani qayt qilib yozib qo'ymoq ma'nosida ishlatiladi. Keyingisi dars so'zi bor. Dars so'zida dars ketmoq bo'ladi. Keyingisi dars, ya'ni S bilan Z bu yerda hosil qilgan. 6-si tanbur so'zi bor. Tanbur so'zida tambur bilan tanbur, tanbur cholg'u asbobi, tanbur esa poyezdni bir-biriga ulanadigan qismi ma'nosida kelishi mumkin. Bizda to'g'ri javob S kiradi. Ya'ni 2, 4, 5 6. 15-savolga o'tamiz. Mazkur gapda qo'llangan o'xshatish etalonini toping deyapti. Biz o'xshatishning 4 xil turi bor deymiz. O'xshatilayotgan narsa, o'xshatishning shakli ko'rsatkichi, o'xshatishning asosi va o'xshatish etaloni. Demak, bizdan bu yerda o'xshatish etalonini toping degan. Bu yerda o'xshatish etaloni zaharli so'zi hisoblanadi. Bizda to'g'ri javob D. 16-savolga o'tamiz. Daraxt so'zining grammatik ma'nosi to'g'ri berilgan qatorni aniqlang. Grammatik ma'nosi bu S javobga to'g'ri keladi. Birlikda qo'llangan otni olsak bo'ladi. Demak, bizda to'g'ri javob bu S. 17-savolga o'tamiz. 17-savolda ushbu maqol tarkibidagi qator undoshlarning miqdorini aniqlang degan savol berilmoqda. Tog' qanchalik baland bo'lmasin, ortga qaytma. Odimlasang zabt etasan. Ish qanchalik ulkan bo'lsa-da chekinma. Bajara boshladingmi, ado etasan. Gapi berilgan. Bunda qator undoshlarni biz topishimiz uchun qator undoshlar ikkita har xil undoshning bitta bo'g'inda yonma-yon kelishiga qator undoshlar deyiladi. Biz bu gapimizni tahlil qilishda boshlaymiz. Tog' qanchalik
baland so'zida nd bitta qatorundosh olamiz. Bo'lmasin ortga ikkinchi qatorundoshimiz, ya'ni ort r bilan t. Qaytma bu yerda y bilan t uchinchi qatorundoshimiz. Odimlasang zabt etasandagi b bilan t qatorundoshimiz 4 ta bo'ldi etasan. Ish qanchalik ulkan bo'lsa-da chekinma. Bajara boshladingmi? Ado etasan. Bizda 4 ta qator undoshli gap chiqdi. A javobni olamiz. Demak, bizda to'g'ri javob A. 18-chi savolga o'tamiz. Ushbu gapda qo'llangan ma'no ko'chish turini aniqlang deyapti. Registonda ko'p abituriyentlarni guruhga bo'layotganda ularga bir bosh tayinlanadi. Bu gapimizda biz snekdoha va metonimiya ma'no ko'chish turlari bor deymiz va C javobni olamiz. B va D javoblar. Endi registonda ko'p abituriyentlarni deganda registon o'quv markazida bo'lib metonimiya hodisasi yuz bergan. Ularga bir bosh tayinlanadi deganda bu yerda bir qism orqali butun tushunilgan. Ya'ni bu yerda bitta inson nazarda tutilmoqda. 19-chi savolga to'xtalamiz. Tarixiy so'zlarni belgilang deyapti. Tarixiy so'zlarda so'z ham eskiradi, tushuncha ham eskiradi. Arxaik so'zlar deganimiz bor. Arxaik so'zlarda esa so'z eskiradi, lekin baribir bizda tushuncha saqlanib qoladi. Tarixiy so'z deganda biz B javobni olamiz. 1 4 5. Hojib, degrez va yorg'ichoq so'zlarini olamiz. Bizda to'g'ri javob B hisoblanadi. 20-chi savolimizga o'tamiz. 20-chi savolda amonim so'zlariga grammatik qo'shimchalar qo'shilganda amonimlik munosabati saqlanadimi degan savol qo'yilgan. Bizda amonimlik munosabati albatta saqlanadi. Qachonki amonim so'zlar bir xil so'z turkumi doirasida bo'lgandagina unga qo'shimcha qo'shilganda ham amonimlik saqlanadi. Bu yerda o't olov, o't o'simlik, o't harakat berilgan. Demak, bizda birinchi va ikkinchi so'zlarimizda amonimlik saqlanadi. O't harakat, ya'ni fe'l so'z turkumi bo'lganda bu yerda amonimlik saqlanmaydi. Biz to'g'ri javob hisobida C javobni olamiz. Faqat dastlabki ikki so'z orasida saqlanadi degan javobimiz to'g'ri hisoblanadi. 21-chi savolga o'tamiz. Biz 20 talik ona tilidan test tahlilini ko'rib chiqdik va endi 10 talik adabiyotni ko'rib chiqamiz. 21-chi savolda mazkur satrlar muallifini toping. Bugun senga to'lmish 70 yosh. Yarmi bizdan qaylarda kechdi. 35 bor gul ochib qiyg'och, 35 bor o'riklar pishdi. Bu satrlar muallifi Zulfiya hisoblanadi. Biz bilamizki, Hamid Olimjonning rafiqasi Zulfiya hisoblanadi va Zulfiya aynan Hamid Olimjon xotirasiga ehtirom sifatida O'riklar, gullar va haykal she'rini bitgan. Bu O'riklar, gullar she'ridan olingan misra hisoblanadi. 22-chi savolimizga o'tamiz. 1812, 1822 yillarda aka-uka Grimmlar yozgan Bolalar va oilaviy ertaklar nomli kitob necha jilddan iborat? Bu B javobni olamiz. 3 jilddan iborat. 23-chi savolga o'tamiz. Mazkur asarni yozgan ijodkor haqida to'g'ri ma'lumotni aniqlang deyapti. Bunga biz A javobni olamiz. Dastlabki to'plami Tuyg'ular nomi bilan 1926 yilda chop etilgan. Bu asar muallifi Oybek hisoblanadi. Aynan bu rasm berilgan bizda, bu rasmda Bolaning ko'ngli podsho asaridan olingan rasm hisoblanadi. 24-chi savolga o'tamiz. Almazon asarining janrini aniqlang. Almazon asarining janri bu pyesa hisoblanadi. B javob. Aynan bu Anvar Obidjonga tegishli asar hisoblanadi. 25-chi savolga o'tamiz. 25-chi savolda mazkur ibratli fikr qaysi asarda uchraydi? O'z qabohatini ko'rgan kishining o'zgalarning qabohatlarini ko'rmakka vaqti bo'lmas degan savol berilgan. Biz bunga C javobni olamiz. Ikkinchi muallim asarida uchraydi. Ikkinchi muallim asari bu Abdulla Avloniyning asari hisoblanadi. Abdulla Avloniyning asarida, ya'ni ikkinchi muallimda Shayx Sadi haqida ma'lumot berilgan. Bu aynan mana shu berilgan savol ikkinchi muallimdan olingan. Bizda to'g'ri javob C hisoblanadi. 26-chi savolda Islomda eng yaxshi xislatlar deya ko'rsatilgan qatorni belgilang deyapti.
Biz bunga to'g'ri javob qilib, B javobni olamiz. Ochlarga taom bermoqlik, tanigan va tanimaganiga salom bermoqlik. Bizda to'g'ri javob bu B. 27-chi savolni o'qiymiz. Hamid Olimjonning Oygul bilan Baxtiyor ertagida Baxtiyorni kimga qiyoslaydi? Bu yerda B javob to'g'ri, Rustamga qiyoslaydi. 28-chi savolga o'tamiz. Ezobning qaysi masalada qiyinchilikni yengib o'tishdan ko'ra uni aylanib o'tish yoki xila nayrang ishlatib o'z maqsadiga erishishga harakat qiluvchi kimsalar haqida gap boradi deyilyapti. Biz bunda to'g'ri javob qilib D javobni olamiz. Ustiga tuz ortilgan eshakni olamiz. 29-chi savolga o'tamiz. O'tkir Hoshimov hikoyalarini toping. Bizga to'g'ri javob C to'g'ri keladi. Urushning so'nggi qurboni va muhabbat hikoyalari. 30-chi savolga o'tamiz. Navoiy o'z she'rlari bilan zamonasining eng mashhur shoirlaridan biri Lutfiyni hayratga solgan payt necha yoshda bo'lgan? Biz bunga to'g'ri javob qilib C javobni olamiz. 12 yoshda bo'lgan edi. Shu bilan test tahlili tugadi. Barcha abituriyentlarga o'qishlariga omad tilaymiz va keyingi test tahlili natijalarida ko'rishguncha hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.